Yana bir bar assalomu alaykum. Yana xudo xolasa mana ikkinchi qismga qo'ylarni olyapmiz aziz do'stlar. Padishka uchun barchalaringizga rahmat. Albatta talablarga binoan mana Ishtixon Samarqand viloyati Ishtixon metan mol bozoridamiz. Hozir qo'ylarning narxlarini birin-ketin sizlarga havola etib o'tamiz. Mana aziz do'stlar. Qancha deyapsiz? 5 yarim. 5 yarimdan ha? Yo'q, 2 yarim. 2 yarim. 2 yarim. 2 yarim. 2 tona bolam 5 yarim. Bolalar qo'chqachami? Bittasi qo'chqor, bittasi urg'ochi. Bozor qancha qilyapti? 4700 so'rayapti. 4700 ikkovini bir joyda so'rayapti. Nechta tug'an bular? Bular ikkinchi bolalar ekan. Ikkinchi bolalar ha, ikkovi. 4700 bozor so'rayapti. Ikkovini bir yerda. Aka siz qancha deyasiz? 3 deyapsiz aka. 3 million ha. Bolasi qo'chqorchami? Yo'q. Sog'liq. Ha, bolasi urg'ochi. Bozor qancha qildi? Bozor 2.5. 2.5. Nechta tug'an bu? Nechta tug'an? 3. Nechta tug'an? Mana azizlar, egalardan 3 million, bozor 2.5 ni so'rayapti. Bola qancha deyapsiz? 2 deyapsiz aka. 2 milliondan ha? Bozor nechta qilyapti? Bozor so'rayapti, to'g'ri sayt. 1.8, 1.700. Mana azizlar 2 milliondan deyilyapti, bozor 1800, 1700 deyapti. Mana hurmatli obunachilar, davom etamiz, xudo xolasa. Aka, buni qancha deyapsiz? Qaysini aka? Bu o'rtadagisi. Qo'chqardimi? Ha. Qo'chqardi 25 deyapti, 23ga bermadim aka. 2.5 deyapsiz, 2 million chizga so'radi ha bozor. Necha chi? Yoshga to'ldi. Qo'zi bu. Qo'zi. 6 oylikdan qo'zi. Bular qancha deyapsiz qo'ylar? Yana bolani 21 bo'lsa o deyapti, 15 bo'lsa o deyapti. Bu 1.5 million va 2 million 100. Mana aslo buni bolasini ko'rib. Qo'chqorchami bu? Yo'q. Urg'och, urg'och. 2 million 100, 1 million 500 deyapti. Qani hali qaysi buni? Necha bo'lsa so'rashlar. Qancha deyapsiz? Buni 1.5 million kami bor, bu 1 million 300 ming kami bor, bu bug'oz qo'y. Bu bug'oz. Qo'chqorcha. Qo'chqorcha. Bozor qancha qilyapti? Bozor 1250 so'rayapti buni. Buni 11 so'rayapti. Nechta tug'an bu? Ikkita. Nechta tug'an? Mana azizlar. Aka qancha deyasiz? 2.5. 2.5dan ha, u ham 2.5 bermi? Ha, unisi ham 2.5. Bozor qancha qilyapti? Bozor 2, yanasini 22. Bu jazma nima so'radi aka bu? 2 so'radi. 2 oylik bo'lsa. Nechta tug'an bular? Nechta tug'an bular? 3 tug'an. 2 tug'an. 3 so'ragan. 2 3 tug'an deyapti. Qancha bo'lsa berasiz aka? 2dan ozsa beraman. 2dan ozsa berasiz. 2 dan ozsa beramiz deyapti. Qancha deyapsiz buni? Egalaridan 650 deyilyapti aziz obunachilar. Bozor qancha qildi? 650. Ya, siz 650 deysizku, bozor 650. Siz qancha deyasiz? 650 sotib chiqarib beramiz. Ha, sotildi. Ha, 600ga sotibdiz. Zottar deb. Zottar. Men o'zim domam. Zottar bo'ladigan foydasi. Zottar aka bu. 600ga sotilibdi o'sha aziz. Assalomu alaykum. Ishtixonliklar hammasiga omad. Rossiyadagilarga, boshqirtdagilarga hammasiga salom, salom. Xizmatdagi akalar hammasiga salom. O'zimizga qaytib kelib ishlarini davom ettiraversin. Hammasiga omad. Qancha oldi? 1 million aka. Qancha oldi? 1 million. 1 million oldiz-a? Bu takam, sarkam. Taka bu ko'y. Taka, bu ham. Bu igizmi deyman bular? Bunisi? Bo'lsin. 900 bunisi. 900 ming oldingiz-a? Rahmat aka. Qancha deyasiz bular? Qancha deyasiz? 1 million. 1 million ha? Bozor qancha qildi? Bozor qancha so'rayapti? 850 so'rayapti. Bu takam, sarkam? Taka, ha, bu. 1 milliondan 2 million deyilyapti. Aziz obunachilar, kelishtirib beramiz deyapti. Aytilishi 1 milliondan 2 million. Bozor 800-850 qilyapti ekan. Hurmatli obunachilar, qo'ylardan ham olganimizcha oldik, sababi ozroq kech qoldik. Mollarni ko'proq siyomga qildik.
Qo'ylarning xudo xolasi bu hafta ham yana kelamiz ertaroq. Aka qancha oldingiz? 7 million. 7 million. 7 milliondan qaytdingiz. Aka siz qancha sotmadingizmi? Yo'q, qaytdim. Nechidan qaytdingiz? 13 milliondan. 13 milliondan qaytdingiz. Nechidan qaytdi aka bu? 2 million chizdim. 2 million chizdan qaytdi. Siz qancha deyapsiz? 2.5. Nech to'gan bu? Ey, qo'chqarmi? Necha yashar? Necha yashar bu? 2 yashar. Sotildi ha? 2.5 ketdi. Qancha ketdi? 12.5. 2.5 ga sotildi. Ertaroq kelmaysan. Aka qaytdimi? Yo'q, oldim. Necha pulga oldingiz? 8 million. 8 millionga oldim ta'sir. Siz qancha oldingiz aka? 6 million to'raysiz ha? Qancha deyman? Qani bu savdo bo'lyapti azizlar. Sizlar bo'ldi, yo'qdan deydim. Bor. Azob unachilar ikkovi savdo bo'lyapti. Akalarimiz ikkovini bir joyda savdo qilyapti. Biz narxini bilamiz. Do'stim, o'ng bir aytganimni qil. Shu molni bunday baraka topib keng. Men yo'l yurib ketaman. Yo'q. Zarar qilaman. Mana mol sotdi, 8 yillik bo'lsa. Men bor 20 million. Menga qara. 2 million. Mana qolgan. Nima esaslar bor 30 ming chiqib. Qancha deyapsiz? Bo'ldi mana. Oy, 6 million 850 ming so'm bo'lyo. Yo'q, bo'lmaydi. Qarang, bu yog'im 7 bo'lsa beraman. Yo, 100 ekan bo'lsa beraman. 100 ekan 7 million. Ayting, bor bildirib. Bora bir mehmonga bir choy beraman deb siylaysizmi, yo'qmi? Bir mehmon mancha to'g'risiga. Qanday? 69. Mang. Yo'q. Ortini yo'natvaring. Ya qarang, mehmon qilaman. Yo'q, chegini ham qo'y 50 ming so'm ala. Hammasiga birga o'tkazib beraman, mayli. 6 ta ham, 7 ta bo'lasin. Qaraman, sen gapinga 50 ming so'm qo'shdim. Erkin, erkin do'st, bunday shumolda boshqa mol olib keng, men yerda chiqaraman men shu bozorda. Olaman o'zim, shuncha mol olib yuribman. Yo'q, qolib ketmaydi bir-birimizga, do'stim. Yo'q, mana men ham ortib. Aka, qancha oldingiz? Qancha? 15 aka, mana. Qanchadan olasiz aka? 5.5. 5.5 millionni oldim. 5.5 dan 11 million. Mana hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz shu yerda o'z yakuniga yetkazamiz. Barchalaringizga kattakon rahmat. Ishtirokchilarga yana bir bor alangalik salom. Ishlaringizga omad. Albatta, yana kimni qanday narx-navola qiziqtirsa, albatta kommentariyaga yozib qoldiringizlar. Bizlar sizlar uchun xizmatda video syomkalarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Bugun 16 yanvar, haftaning seshanba kuni. Sog' bo'lingiz, salomat bo'lingiz.